2025 yil 14 noyabr kuniga bu дамский uzumlarimiz bo'ladi. Do'stlar, bu videoni qo'yishimizdan maqsad, bu ko'chatlar Oltiariqqa доставка bo'lyapti. E'tibor berib ko'rishlaring mumkin. Samanta anjir shoftollari Oltiariqqa ketyapti akalarimiz. Ana akalarimiz. Mana akalarimiz olib ketdi. Ko'chat qalay ekan, aka? Uzum bilan kelishgan ekan. Yoqdimi? Videolarga bitta bitta layk bosamiz, ko'chatlarga baho berasizlar, do'stlar. Tomirlari holati, bittasini zo'rg'a ko'tarasiz. Ko'chatlar savdosi boshlangan, shoptollarning navbati keldi. Har bitta ko'chatni o'zimiz qo'limiz bilan сортировка qilib beramiz imkon qadar. Sabab, ichida yovvoyisi yoki boshqa sort adashib qolmasligi uchun harakat qilamiz. Mehnatlarga layk bosamiz. Kuzatib boringlar, kutinglar, navbatlaring kelyapti ko'chat заказ qilganlar. Aka, uzum uchun rahmat, aka. Sog' bo'linglar. Bo'ldi. Videoni yoqqan like bosib qo'yamiz. Mana Oltiariqqa ketyapti. Xudo xohlasa, 1 gektar yer maydoniga chiroyli qildi. Mana 1 litrda tarbiyalangan ko'chatlar Samanta, o'sha eng ertak navlardan bittasi.